Ya, assalomu alaykum, xo'roz ishqibozlari. Mana $100 dan xo'rozlar, jo'jalar. Yettita xo'roz, bitta makan. Kelishaverasizlar o'zlaring narxi bilan. Keyin sotmayman degan jo'jasi bor ekan, 10 partiya. Endi bilmadim hali xo'rozmi bulari. Bitta dona yettitani ichida bir dona sakkizinchisi makan ekan. U eng chekkada turibdi. Olasizlar, O'zbekistondaman, Qo'qon shahri, 141 19 16 91lik, yana qaytaraman, 91lik 141 19 16. Mana. 10 tadan ham oshish shekilli bu yerda. Yangi partiyalar, ular sotmayman deyapti, xudo xohlasa. Kelishaverasizlar. Olasizlar, olaman desalaring, bu jo'jalar mana. Chiroyligini qaranglar bularni. Voy joning. Olib yotsalaring ham bo'laveradi-da uni. Qarang, qarang, qarang. Qo'lingizdan aylanadi-da bu. Qarang, qarang, qarang. Shirinligini qarang bularni. Jajjigini. Qarang. Nechta? Sananglar. 10 tadan ham ko'p deyapman men. 10 partiya emas bitta hozir. Xo'sh, to'rtta. To'rttani o'tkazuvchi anaqa o'tib ketyapti. Bu 15 tani. Yo, 13 ta, 14 ta, 15 ta jo'ja bor bu yerda. Bular bu partiyani sotmayman deyapti. O'zimga qoladi deyapti. Xudo xohlasa, o'sha makanlarigacha sotaman deganda, hali ko'rsatganimcha. O'sha bo'yicha 91lik 141 19 16. Keyin yana bu juda bo'lmasa o'zim nomimni ham yozib olaverasizlar. 90 97lik 685 40 07 meni nomerim. 97lik 685 40 07 meni o'zim nomerim. Bemalol layk, подписка, layk, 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 layk bosib tashlaverasizlar. Kommentariyaga yozaverasizlar bemalol. Mana. O'shadan tayyor ular. Odamdan qo'rqmaydi ekan. Bir donagina mana. Akajon, chiroyligini qaranglar. Mana ular birasi bor ekan bu yerda. Ola bilasiz shanim. Ha? Akajonlar, telefon qilaverasizlar bemalol.